Бразилияның Рио-де-Жанейро шахрында 7 сентябрьден 18 сентябрьге қадар давам еткен 15-ші язгы паралимпия ойынларының тантаналы япылыш марасымы болып өтті. Оның есте қаларлы лақсалары хақыда мұхбырымыз Асрор Мансуров сөз жүртады. 11 күн давам еткен 15-ші паралимпия ойынларыда 22 спорт түрі бойынша 528-та медаллар топлама ойналды. Медаллар жамғарыш бойынша умуми хисобта Қытай бірінші орынны егалады. Ular 239-ta medal jumladan 107-ta oltin, 81-ta kumush, 51-ta bronza medalni qo'lga kiritishdi. 147-ta medal bilan 2-o'rinni Buyuk Britaniya egalladi. 3-o'rin esa Ukrainalik paralimpiyachilarga nasib etdi. O'zbekistonlik sportchilar ham o'yinlarda munosib ishtirok etdilar. Terma jamoamiz umumiy hisobda 31-ta medalni qo'lga kiritdi. Ulardan 8-tasi oltin, 6-tasi kumush, 17-tasi bronza medallaridir. Umumiy hisobda O'zbekiston terma jamoasi 16-o'rinni egalladi. Bu mustaqil davlatlar hamdo'stligi orasida 2-chi ko'rsatkich. Marakana o'yingohida o'tgan marosim yakunida paralimpiya o'yinlari bayrog'i 2020 yili paralimpiya o'yinlariga mezbonlik qilish uchun Yaponiyaning Tokio shahri gubernatori Yuriko Koikega tantanali ravishda topshirildi. Eslatib o'tamiz, ertaga tongda O'zbekiston paralimpiya sport delegatsiyasi poytaxtimizga qaytib keladi.